Assalomu alaykum hammaga. Безрешётка lik tarozi olishgan bizdan. Mana servisimizni qilib berdik. Assalomu alaykum. Qayerdan keldingiz, aka? To'raqo'rg'onni Quramasidan. Ha. Qachon oldingiz bizdan tarozini? 2023 yil sentyabrda olganman. Ha, 2 yildan o'tdi shunda. Mana. Shunda nima bo'ldi hozir? Nima bo'lgan tarozingizga? Shu buni kabellari ishlamay qoluvdi. Aqa baqa olib bordim. Ahli yetmadi, mana oyog'idan dedi. Oyog'ini qo'yishimiz kerak dedi. Keyin o'zidan gap keldi, mana kabelni almashtirib berdi. Tarozimiz ko'ngildagidek ishladimi, axir ish berdimi? Bo'ldi, yangidek bo'ldi. Mana servis xizmatlarimizga kimdir shubha bilan qarasa, 2 yil ichida бесплатный qilib beriladi. Akaniki hozir shu kabel qo'yib berdik, kabelni xizmat haqini olinadi. Bizni manzil Namangan viloyati, Pop tumani, Turk tarozi. Kimgadir ma'lumotlarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqishlari mumkin.